Muhtaram muxlislar, endi mahalla radiosi to'lqinlarida xushovoz xonanda Gulsara G'oyipova kuylaydi. Marhamat. Hovliqma yurak tandagi bu joning omonat Hovliqma yurak tandagi bu joning omonat Bir joning emas qalbing u vijdoning omonat Bir joning emas qalbing u vijdoning Sharda seni aylasun imoning omonat Masharda seni aylasun imoning omonat Dünyanın mehmanı sen
Now I get-
Zulfiyuzingni ko'ray deb tun
Siz xonanda Gulsara G'oyipova ijrosida qo'shiqlar tingladingiz.